Selamu aleyküm hammaga. Xo'p, mana shu mashina bor. O'zbekistonda eng zo'r stok holatda saqlangan 124 deb ayta olaymanda. Usolmagani ko'pchilik taniydi. Mana shu mashinani bor. Boltigacha Germaniyadan olib keltirib berganlar. Diskalarni ko'rsataman. Pnevm va podveskalari ham bor buni. O, bir video qo'yuvdim. Fanatlari ko'p bo'lgani uchun 124 fanatlariga yana bitta video olib beraman. Qaranglar. O'yna ya, o'yna. Nimaga bularniki unaqa zo'r chiqadi bilasizmi? Chunki shaglini yo'q-da bu. Qora rangida shaglini yo'q. Tanirovka. Oke, ishlayaptimi? Ha, ha. Ani ishlatingchi. Qo'lim kirmayapti. Oldini olamiz. Hoppa. Mashina turgan holatda hozir balonni chapga dakan suburib bering aka. Ya, ya. Temaydimi bursa? Ana. O, mashalloh. Dakansa. Gap bo'lishi mumkin emas lek. Yo'qgan taraf ko'tariladi avtomatik. Ha, yo'g'i? Bu Mercedes deb. Kommentariyada bitta baho berib qo'yamiz mashinaga. Stok holatda O'zbekiston bo'yicha eng idealni Valchok mashin. Bu anu nima desa bo'ladi? Rostagasimida xullas, yig'ib olingan emas-da bu. Rostagasi mana krilolar shishgan. Nomerini topinglar bu mashinaning nomerini. Oke, qani bitta gaz bosingchi. Bitta motorni ko'rsatinglar ishonch hosil qilish uchun. Rostagasini Valchokligiga ishonish uchun. Ne, marhamat, ko'ringlar. Ana oxirgacha ochiladi, okepti, ochinglar. Ha, shu chiqarib topdim. Ha, bo'ldi. Men achagam, achagamni 6 yil ishlaganman, oke. Mana, marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Motor 5 mi bu 505 mi, oke? 50. 50. AMG. Nechta ot kuchi? 326. 326. 326 ta ot kuchi va Abrazning 8 silindrli motor. Xullas mana bu yoqda ham joyi, bu yoqda ham joyi. Motor to'lgan. Gap bo'lish mumkin. Ko'tarilmaydi. Motorni ko'rdim, endi bitta salonini ko'ramiz bu mashinani. Salonni ko'rasizmi? Stok. O'rtasi perforatsiyali. Bunaqa mana shu bar sensor qiladi, bor mana yonidan chiqib kiradi. Bunaqa ko'tarib qo'ysa bo'ladi bu bar. Gap yo'q lekin. Mavlar qaraylar. Mana telefonlarni qaraylar, Nokia telefonlar. Mana smartfonlarni qaraylar. Gap bo'lishi mumkin emas. Tablolar mana 300 AMG. Xullas salon ham stok holatda. Idealni. Orqalarini ko'rasizlarmi? Oddiy 124 gap bo'lishi mumkin emas. Hamma narsasi ishlaydi. Hamma nimasi ekan? Sideniya podagreflari. Oke, bu ana eng full varianti ekan-da. Eng fullovi varianti. Xullas, oke, bunga bitta diska taqilgan i pneumatik podvesga qo'yilgan. Mashina ham polni nollar ishlari chiqilgan.
Zor, yaxshi holatda mashina bo'lgan, biroq yangi bo'lish uchun. Necha yil bo'ldi mashinaga? 30 yil bo'ldi. 93 yildi. 93, 30 yil desa alkan. 28 yil, 28 yillik mashina eshigini yopilishini qaranglar. Jentra 1.5 ga o'xshab yopilar ekan, okey, eshiklar. Ya bu kapotini yapti yop bor endi, okey. Kapoti ham Jentra ga o'xshab yopilar ekan. Ovoz chiqmadi. Krilosini qaranglar. Mazami krilosi. Xullas, mashinaga bitta baho berib qo'yasizlar. Yo'q, bunday yo'q, bunday.